Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar. Qo'yish bozori, qo'zi qo'chqor ishqibozlari akalar, bugun hafta kuniga shanba, 6 sentyabr 2025 yil. Boshlangan kunlaring xayrli bo'lsin, barakotli bo'lsin degan holda biz video syomkalarimizni arzonchi оптом chilar yig'ilgan Tepaqo'rg'ondan qilamiz. Bugungi video syomkamizda ikki partiya, uch partiya qo'zi qo'chqorlar chiqadi. Kimnikidan ekan desangiz, yana o'sha o'zimizni obunachimiz Saydulla ukamizni xonadonidan qilamiz. Assalomu alaykum, obunachilar. Nizom aka, kelib oldingizmi? Obunachilar, videoni oxirigacha ko'rib turasizlar. Biz jicha mehnatimizni qadrlagan holda laykni bosib, obuna bo'lib turasizlar. Xudo xohlasa, qo'ylarni arzon qilib beraman. Laykni bosib tursa bo'ldi. Kommentariyaga o'z fikringizni qoldiring. Menga o'sha kommentariyadagi fikringiz menga muhim, aka, xudo xohlasa. Akalar, qo'ylarni yemini yeb turgan, badani semiz. Yemini yeb turgan, xudo xohlasa, hammasi. Yaxshi qo'zi Bir joyda turib, yemini yeb turgan. Shularni qo'ldan kelgancha video syomka qilib beramiz. Sizlar layk bosib, obuna bo'lib, qo'llab quvvatlab turasizlar. Saydulla, birinchi partiyasiga soni nechta? Aka, o'zi birinchi partiyasiga 37 ta. Общий soni 100 ta yaqinida sotilib ketdi. Общий soni 60 taga yaqin qo'y chiqadi. Bu 37 ta birinchi partiya. Hammasi qo'chqor, xudo xohlasa, sog'lom. 60 boshga yaqin qo'zi qo'chqor. Hammasi qo'zi qo'chqorlar, xudo yemini xohlasa. Yeb turgan qo'zi Yemini yeb qo'chqorlar turgan. Chiqadi. Birinchi partiyasiga 37 bosh. Ammo qo'ylar bir xilda yem yeb turgan ekan. Hammasi. Ichida bo'kib qoldi. Yo'q, unaqasi yo'q, xudo xohlasa. Unaqa narsadan o'tgan bu, aka. Shundoq borib bir xil yem beradi. Yemini yeb turishi. Xuddi shu bir xil ketaveradi hammasi. Bir qo'ra Xo'p, yosh oyligi? Yosh oyligi, aka, 10 oylikdan o'tgan qo'zi qo'chqor. 10 oylik, 11 oylik. 10 11 oylik. Bizlar bitta bo'lmaganmiz. Qo'zilar o'ta semiz. Aka, bitta yangi aqiqani ham o'tkazadiganlari bor ichida, xudo xohlasa. Yungi nolga olingan. Nolga olingan. Haqiqat kichkina to'ylaringizni o'tkazaveradi, so'ysangiz bo'laveradi bemalol. Tandirbop qo'zi qo'chqorlar ekan. Ichida sariqlari ham bor, to'rtta, beshta. To'rt dona sariq, qolgani qora kashtan, kul rangidan ham bor ekan mana. Xo'p, bo'ylari? Bo'ylari, aka, 75-80. 75-80. Ha. Haqiqiy boqadigan, ko'p boqmaysiz, ko'p boqmaysiz. 4 oy, 3 oy, 4 oyda, 100 kunda tayyor Zo'r bo'ladi. bo'ladi, aka. Maza qilib boqishadi. Sarig'i qiziqadigan ekan, yani to'rtta sarig'i. Endi asosan buni ming maqtag'anni ko'rgan odam bittada biladigan odam o'zi bilyapti. Bunga gap yo'q, haqiqatdan zo'r ekan. Lekin narxi qanaqa bo'ladi? Narxi Aka, arzon buni bo'ladimi? Bola o'zi ko'ryapsiz, 46, 4,5 qilib yuborishyapti. Unaqa aytmaymiz, boladan qilib aytaveramiz, aka. 4 300 000 so'mdan Samarqandgacha yetkazib beraman. 4 300 000dan Samarqandgacha. Samarqandgacha. Доставка bepul. Доставка bepul. 4 300 000dan kami bor, a? Kami bor, aka. Odam aytgan bor. O'tib beraman, mayli mana. 4 300 000dan, akalar, kami bor mana. Qancha o'tib berasan? U mana qarang, saqa bo'lib qolibdi mana. Dumbalari o'ta tikka. Hammasini dumbasi tikka. Hammasi dumbalar. hali yotgan dumba, unaqa dumba. Sholpi Hammasi dumbasi tikka. Yo'q ekan. Sariq qarang. Havas qilganlar layk bosib qo'ygan, mana shunaqa qo'ylardan 100 ta, 200 talab boqish hammamizga nasib qilsin. Sizlarga ham nasib qilsin, bizga ham nasib qilsin. Saydulla, qancha o'tib berasan? Aka, buni boladan qilib aytib qo'ya qilayman, 50 ming, 25 ming so'mdan, yana 100 ming so'mdan o'tib beraman. 4 200 000 so'mdan Samarqand viloyatigacha yetkazib beraman, aka, xudo xohlasa. 4 200 000dan. Telefon qilgan odamni bugun ishini bitiraman. Bepul. 4 200 dan yana kami bor, a? Hammasini olishsa, aka, aytaman men, har doim o'tib beraman. Общий summadan, aka, o'tib beraman, mayli. Xudo xohlasa. Xohlasa emas, to'rtdan beraman, to'rtdan. Yo'q, aka, to'rtdan ancha kam ketib Bir qoladi. kishi olib qoldi. Bitta odam tortdim deydi. 3 oy boqadi, xudo xohlasa. Yo'q, aka, o'zi boladan 6, 6,5lik bo'ladi. 3 oyda 6, 6,5dan xotirjam olaveradi ekan. Tavsiya qilaman. Ha, to'rtdan, Saydulla. To'rtdan emas, aka, o'sha 42 dan telefon qilishadi. Общий summadan xayriga deyishsa, o'tib beraman, xudo xohlasa. Bo'pti. Norizo 41dan bir kishi olsa bergin. Bergin. Bor, aka, bo'ldi, aka. Akalar, 41dan bir joyga. Aka, Arzon. O't bermaymanmi? Oxirgisi. Oxirgi. Oxirgisi taqalgan narsa. Lekin доставка ni qilib berasan. Доставка ni qilib beraman, aka. Bitta ikkita bunaqa suyagi balaklaridan olishsa, mana shu uchovini ham suyagi balak. Telefon qilishsa, kelishamiz, aka. Ko'p minib ketmaydi. Yo'q, ko'p minmaydi. Yengil minadi. Yo'q, ha. Aka, bu siz obunachilar bitta Samarqand bo'lsa, Toshkentdan emas, Xorazm, Buxorodan ham ko'rib tursa ham telefon qilishsa, доставка siga yerga tutib yuborsa, men sotaveraman qo'ydi aka. Samarqandgacha bepul, u yog'iga 50-50 qilib kelishasizlar. Xorazm, Buxoro. Xafa bo'lib qolishmasin akalarimiz ham. Ko'rasizlar. Bu birinchi partiya qo'zi qo'chqorlarni, endi bunaqa emas, ikkinchi partiya ham ko'rsatamiz. Xo'p, akalar, ikkinchi partiyasiga bular katta ekan a? Katta ular, ularni akalari bu. Akalari. Soni 10 dona aka. 10 dona, bir dona sarig'i bor ekan. Sariq o'ta zo'r ekan. Sog'lom, Boqqa ham sog'lom bemalol ular, ketaveradi. Yemini yeb yeb turibdi. Turgan. Bular 3 oyda tayyor bo'ladi. 100% tayyor bo'ladi 3 oyda. Yaxshi boqsa tayyor Yaxshi bo'ladi. boqsangiz 100% tayyor bo'ladi. Eshakmi, qo'zimi bular? Bular ham qo'zi aka. Qo'zi. Ichida endi shakar chiqaryapti oldi. Eshak, ha, oldi eshak ko'tyapti. Shak ketyapti. Ha, bu go'sht yoradi. Bor, dumbasi kichkina, lekin oldi yelkalar, hammasini ham yelkasi katta ekan, lekin buni o'ta bo'sh. Soni 10 dona, eshakka o'tay deb turgan, hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor, xudo xohlasa. Endi asosiy gap narxida. Narxi aka, buni 5 million deyapti bolalar. 5 million 48 ham yo'q aka. 4 million 700 ming so'mdan bularni ham Samarqandgacha доставка qilib beraman. 4 million 700 dan kami bor. Kami bor aka. Har doim aytishdagi kami bor, xudo xohlasa. 4 million Keyin 700 oxirida dan bitta kami bor. taqazan narxini qo'yib qo'yamiz, bo'ldi. Kami qancha? Kam aka, yana 100 dan o'taman. 4 million 600 ming so'mdan beraman. Yana o't desanchi. Yaxshi narx aka. Yana o't desangiz, yana 50 dan o'taveraman. Yana o't desamchi. Yana o't desangiz, yana 50 dan o'taman aka. Qanchadan bo'ladi? 4,5 million so'mdan bo'ladi aka. Yana o't Oxirisi. desamchi. Yoki oxirisi haydaga deyishsa, общий summadan 100 ming, 50 ming so'm o'tib beraman. Bo'l, baraka. Samarqandgacha доставка si bo'ladi. Mana Samarqandgacha доставка ichida 4,5 milliondan xayriga ozmoq o'tib beriladi. Mana bunaqa o'rzako'llari bor ichida. Вообще zo'r, semiz. 40 kilo atrofida go'shti bor a? Ha, 40 kilo atrofida go'sht yog'i bor, xudo xohlasa. Go'shti yog'i 40 kilo atrofida bor. Narxi 4,5 milliondan, Samarqandgacha доставка bepul. Bu ikkinchi partiyalarimiz. Yeb ichishlariga aka bir hafta garantiyasi bor. Hamma qo'y chiqaraman. Yeb ichishiga agar esdan chiqib qolgan bo'lsa, bir haftaga yeb ichishiga garantiyasi bor. O'ylanmay olishaveradi aka, xudo xohlasa. Men bilasiz, bir martalik emas. Har doim qo'y chiqarib turamiz. Ayrim sabablarga ko'ra qo'ycha qo'y chiqarolmay qoldi aka, xudo xohlasa. Yeb ichishiga bir haftaga garantiya. 10 kunga ham siz telefon qilaverasizlar. Bemalol. Bitta olaman degan aka ukalarga telefon qilib Telefon qilishaversin. Ish Bemalol. bitadi. Ishini bitiramiz aka, xudo Bitta xohlasa. olaman degan. Bitmaydigan ishni o'zi yo'q. Bitta dona olsa доставка. Bitta olaman deyishsa, vodiy bo'ylab bepul доставка miz. Vodiy bo'ylab доставка bitta olsangiz ham bepul, qolgan joylarga keltirgan holda. Bu ikkinchi partiya. Endi bular qilib uchinchi partiyani ko'rsatamiz. Zo'rini olaman degan tanish bilishlarga videoni aniq jo'natinglar, rahmatini aytyapman. Akalar, endi mana so'nggi partiyasiga, puli arzon. Kambag'alni qo'y cho'ntagini to'ldiradigan variantida. Dikkiylaridan. Soni Qo'ydilar, oltita. Soni oltita ekan. Yeb ichishlari zo'r, sog'lom qo'ylar. O'ta sog'lom. Yosh oyligi? Yosh oyligi ular ham 10 oylik atrofida, 9 oylik, 10 oylik. 9 oy, 10 oylik atrofida. Narxi, bitta narxi. Aka, bitta narx aytaman. Qancha? 4 million emas, 3 million 700 ming so'mdan Toshkentgacha доставка si ichida. Toshkentgacha. Toshkentgacha yetkazib beraman bularni. Akalar, mana Arzon bo'lyapti. 700 mingdan haqiqatdan arzon bo'ldi. Toshkentgacha доставка ichida bepul, aloqa chiqaradi. Bu oxirgi partiya qo'zi qo'chqorlarimizni layk bosib, obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab turamiz. Bunaqa arzon qo'zi qo'chqorlar doimiy ravishda sizlarga e'tibor turadi. Biz chiqarayotgan videolar qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz birinchi boradi, sotib olishga ulgurib qolasizlar. Juda ko'pchilik telefon qilib, sotilib ketgandan keyin yo'q ekan, aldabdi deyapsizlar. Unaqa aldanmaydi. Реальный. Yo'q narsani chiqarilmaydi, реальный bor narsa. Faqat ulgurib qolinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana bunaqa qo'ylardan 50 talab, 100 talab boqish hammalaringga nasib qilsin, menga ham nasib qilsin.